Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed as-sadiq al-va'dil amin. Allahümme la ilme lana illa ma allamtana inneke entel alimul hakim. Allahümme allimna ma yenfa'una ve anfa'na bima allamtana ve zidna ilme. Ve arina al-haqqa haqqan ve rzuqna attiba'a. Ve arina al-batila batilan ve rzuqna ictinaba. Ve ce'alna mimma yestemi'una al-qawla fe yettebi'una ahsana. وَاَدْخِلْنَا بِرَحْمَتِكَ ف۪ي عِبَادِكَ الصَّالِح۪ينَ اَمَّا بَعَدَ السَّلَامُ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَتُ اللّٰهِ وَبَرَكَاتُهُ Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabalarını hayatını okup örgünü yatırdık. Kâb ibn-i Malik raziyallahu anhu. Bu sahabanın kıssası razgöylik, sadıklık hakkındaki kıssa. Bu kişinin iş hakkında Kur'an'da ayetler nazil oldu. Razgöylik hakkında, sadıklık hakkında onunla maruza tayarlayıp yapışı mümkün. Ama bunların tasarı Kâb ibn Malik'in kıssası Kâb'a bizge katlığı olmaydı. Razgöylük mumunda şiarı. Mumun yalgan yapırmaydı. Razgöylük necatke başlaydı. Yalgançilik halaketke. Peygamberimiz etkiler, mumun kişinin tabiatı da her kandı sıfat buluşu mümkün. Bakıl, kızgançı, korkak, inci, kaysar, sirgep. Ama iki de sıfat mumunda tabiatı da herkes joylash olmaydi. Al-kizbu val-xiyana. Yolg'on va xiyonatkorlik. Mo'min ekansizmi? Bu narsasi tabiatingizga kirmaydi, sig'maydi. Bu qissani Kâb ibn Malik roziyallohu anhuni o'zidan tinglaymiz. Bu qissani Imom Buxoriy va Muslim keltiradi o'zini sahihlarida. Imomi Buxoriy va Muslim keltirdimi? O'zini sahihida, demak bu hadis eng oliy navdagi hadislardan bo'ladi. Demek bu kişinin kıssası en doğru, hak ve âli görünüşteki kıssalardı. Kâb ibn Malik şunu dedi, hikaye kıladı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kılgen gazatlarının brantasında hem kalmayan idim. Fakat Tabuk gazatıya çıkmayan idim. Badr gazatıya hem çıkmayan idim. Lekin bu Badr gazatıya çıkmayanlarını Resulullah malamat kımayanlar. Bilesiler Badr gazatıya peygamberimiz gazatıya çıkmayanlar. Kureyş'in kervanını tosluk için çıkanlar, çünkü o zat bilen birge barışlık ihtiyari idi. Çünkü az sahabalar çıkışken. Ama Tabuk'a Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem çıkışlığını büyürüyenler. Badr'da iştirak etmeyen sahabalarını Resulullah itab malamat kılmayanlar. Ama Tabuk'a çıkmayanlarını itab malamat kıldılar. Kişi kim mi kayıydı? Kim mi itab malamat kıladı? Özüge yakın körgen adam. Yani sizge yakın bogan, siz yakışı görüyen bir adam maşini satı yaptı, kımmet satı yaptı. Ya ki telefon satı yaptı. Aşıkça kımmetler ya ki bozuk telefondu. Ne mi diyorsunuz? Ha bir ağız mıyım bilemezlerleşmeyiz mi birader? Sizi itap, sizi malamat kıl yaptı bir adam. Demek özge yakın aladı. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bana şimdi kişilerin itap malamat kıl yandılar. Kâb raziyallahu anhu akaba bayatı da katneşken edin. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e Allah'a itaat kılıçdaki ahd vergen idi. Yani bana şu ahdige hılaf kılıp Tabuk gazatıge çıkmadı. Kişi Allah'a Resulullah'a ahd vergen olsa onge amal kılıçdik, ahdını bacarışlık lazım, labut buladı. Çünkü kimge ahd verdi o? Allah da Allah'a. Peygamberimiz etkenler La imana limen la amanete leh ve la dine limen la ahde leh. Qareylar, omonatdorligi yo'q insonning iymoni yo'q. Ahdiga vafosi yo'qning dini yo'q. Sotdim, oldim. Ettasi kuni aynavorasiz. Chunki jinga qimmatroq kilen chiqib qoldi. Oldim, sotdim, baraka bo'ldi. Shu narqa qilib beraman deydi. Butay deganda ja jinga qo'shmasiz bo'lmay qoldi. Shunaqami? Bora shu narsa. Shu musulmon kishiga yarashmaydigan sifat. Qareylar, omonatdorligi yo'qning iymoni yo'q. Ahdiga vafosi yo'qning dini yo'q. Tabuk g'azotiga kelsak, deydi Kâb ibn Malik roziyallohu anhu, o'sha g'azotdan ortda qolgan chog'imdagidek kuchli va imkoniyatli bo'lmaganman. Allohga qasamki, o'sha g'azotgacha hech qachon ikkita ulovim bo'lgan emas. O'shanda ikkita ulovim bor edi. Kâb ibn Malik nihoyatda so'zga mohir inson edi. Agar biroq bilan talashib tortishsa, qanoatlantira olardi ro'parasida turgan odamlar. Ulamolar odamlardagi iqtidorni, qobiliyatni, talantni ikkiga bo'lishadi. Om bo'lgan, ya'ni umumiy bo'lgan iqtidor bor,
ve xos bo'lgan iqtidor qobiliyat bor. Ro'parasida turgan odam bilan bahs qilib, uni o'zini fikriga moyil qilib olishlik mana shu xos iqtidor qatoriga qo'shiladi. Shunday odamlar bo'ladi. O'zi nohaq bo'lsa ham, so'zga shunaqa ustaligidan siz haq bo'lib turib ziyonga boradi. Shunaqa odamlar bor. Agar shunaqa odam nohaqni haq qilib ko'rsatayotgan bo'lsa, vayl bo'lsin unga. Tarixga murojaat qilamiz. Xalifa Muaviya ibn Abu Sufyon o'zini o'g'li Yazidga hali o'zi xalifalikdan ketmasdan turib, o'zi hali o'lmasdan turib bayat olib qo'yadi. Yazid ibn Muaviyaga bayat olyapti. Xalifaning saroyiga kelganlar Yazid haqida yaxshi gaplarni gapirishib, maqtashib, xalifalikka loyiq deb, xullas chiroyli gaplarni gapirib Yazid haqida bayat berishdi. Ammo arablarning hakimlaridan bo'lgan Ahnaf ibn Qays indamay turaverdi. Haqiqatan hakimlardan edi, arablarning sayyidlardan edi, hurmati baland edi. U indamay turibdi. Shunda hamma harajga kirib qoldi. Xalifa Ahnafni chaqirib turib, "Ey Ahnaf, sen nimaga gapirmaysan?" dedi. Ahnaf ibn Qays ikki og'iz gapirdi, lekin qanday gapirdi ya? Ya'ni Yazid xalifalikka loyiq emas aslida. Ammo hamma xalifadan qo'rqib, yaxshi gapni gapiryapti. Endi Ahnaf ibn Qays nima dedi? "Sen nimaga gapirmayapsan?" dedi. "Yolg'on gapirgani Allohdan qo'rqaman. Rost gapirgani sizlardan" dedi. Endi mana shunday bir talant, iqtidor, qobiliyat, mana shunday bir iqtidor egasi, talantli odam, so'zga usta bo'lgan odam, har qanday holatdan so'zi bilan, tili bilan chiqib ketadigan odamlar qiyomat kunida mana shu talantidan, iqtidordan mahrum qilinadi. Astagfirullah. Al-yawma nahtimu ala afwahihim va tukallimna aydihim va tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Alloh taolay aytadi, biz bugun ularning og'izlarini muhrlab qo'yurmiz. Va bizga ularning qilib o'tgan ishlari haqida ularning qo'llari, so'zlar, oyoqlari guvohlik berur. Shunday odamlar bor. Ka'b ibn Malik roziyallohu mana shunday so'zga usta odam edi. Agar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga yolg'on gapirmoqchi bo'lganida uddasidan chiqaradi. Rasulullohni ishontira olardi ham. Chunki payg'ambarimizga agar Alloh bildirmasa g'aybni, payg'ambarimiz bilmaganlar. Kim rost gapiryapti, kim yolg'on gapiryapti. Shuning uchun payg'ambarimiz aytganlar-ku, ikkitalar kelsalar meni oldimga bir narsani talashib. Ikkalaringlar hujjat keltirasizlar, bittalaringlar hujjat keltirishda so'zda mohirroqsizlar. Lekin nohaq. Rasululloh ana shu hujjatiga qarab turib hukm chiqarib beraveradilar. Aytadilarki, o'zini nohaqligini bilib turib, men uni foydasiga bir narsani hukm qilib bersam, olmasin. Nohaqligini bilib turib olmasin. Garchi men hukm qilib bergan bo'lsam ham. Chunki men unga do'zaxdan bir parchasini hukm qilib berayotgan bo'laman dedilar. Shuning uchun birodarlar, qozini, rahbarni chiqarib bergan hukmi sizga hech qachon nohaqni haq qilib bermaydi. Qareylar, qareylar, nohaqligingizni bilasizmi? Allohdan qo'rqing birodar. Qiyomatga qoldirib qo'ying, mo'minsiz axir. Ka'b ibn Malik davom etadi. Ammo Tabuk g'azotiga kelsak, men o'sha g'azotdan ortda qolgan chog'imdagidek kuchli va imkoniyatli bo'lmaganman. Allohga qasamki, o'sha paytda ikkita ulovim bor edi, avval bunday bo'lgan emas edi. Uzri yo'q. Kuchli, quvvatli, boy, badavlat bo'lib turgan holati. Bahona keltirsa, mingta bahona tayyor. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu xalifa bo'lib turar ekan, safarda ketyotib, bir arobiy cho'ponga duch kelib qoldi. Haligini sinamoqchi bo'lib cho'ponga qo'ylardan bittasini menga sotmaysanmi dedi. Cho'pon, qo'ylar meniki emas dedi. Xalifa aytdi, mana pulini ol dedi. Cho'pon aytdi, qo'ylar meniki emas dedi. Ha, egasiga o'ldi, qo'y o'lib qoldi deb aytasan dedi. Cho'pon aytdi, vallohi pul menga juda ham zarur hozir. Agar men qo'yni o'ldi desam, yo bo'ri yeb ketdi desam, u ishonadi qo'y egasi menga. Men rostgo'y odamman, ammo Alloh shi dedi. Mana cho'pon iymonda nima ekanligini ko'rsatyapti. Alloh taolo siz bilan bizni har bitta holatimizni, sirimizni ham, oshkoramizni ham bilib turadi birodarlar. Esimizdan chiqmasin. Esimizdan chiqmasin. Shunday davrlar bo'ldi, yolg'on gapirishlik mahorat, shustrilik deb baholanadigan bo'lib qoldi. Shustri bolalar deb qo'yadi. Любой joydan chiqib ketadi. Молодец, tegirmonga tashlasang,
Özü qarasan g'irt yolg'onchi. Ha, g'irt aferist bizda tilda aytganda. O'sha qalarni qaranglar, obod bo'lmagan shular. 5 yil zo'r yashagandir, 10 yil zo'r yashagandir, keyin oqibatini qaranglar, xor bo'lgan shular. Mana shu Tabuk g'azotiga chiqmaganlar haqida Alloh azza va jalla Qur'onda shunday oyat nozil qildi. Astaidu billah. Farihal muhallafuna bima'qadihim khilafa rasulillah ve karihu an yujahidu fi bi amwalihim ve anfusihim fi sabilillah ve qalu la tanfiru fil har. Qul naru jahannam ashaddu harra law kanu yafqahun. Munofiqlar payg'ambarimiz bilan jihodga chiqib ketayotganlarni qaytarmoqchi bo'lishdi. Alloh taolo shunday deydi. Jihodga chiqishdan qolgan munofiqlar Allohning payg'ambariga xilof qilib qolganlaridan xursand bo'ldilar. Va molu jonlari bilan Alloh yo'lida jihod qilishni istamadilar hamda bir-birlariga bu issiqda urushga chiqmanglar dedilar. Ayting, ey Muhammad alayhisalom, agar ular anglay olsalar, jahannam otashi yanada issiqroqdir. Ha, bu juda ham mashaqqatli g'azot edi. Yoz edi, kun juda issiq edi, mevalar endi-endi pisha boshlagan payt edi. Odatda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam deydi, Ka'b ibn Malik roziyallohu anhu, biror tomonga g'azotga chiqib ketayotgan bo'lsalar, boshqa tomonga ketardilar. Toki dushman xabar topmasin. Ammo bu safar Rasululloh qayoqqa ketayotganligini aniq aytdilar. Chunki masofa uzoq, kun issiq, dushman kuchli, shuning uchun musulmonlar yetarlicha tayyorgarlik ko'rib olishlik uchun qayoqqa ketayotganlarini ochiq aytdilar. Musulmonlar ko'p edi, ularni biror ro'yxatga olmasa-da, agar bironta odam bormay qolsa, agar vahiy tushmasa Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilmasdilar bu odamni bormaganligini. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam g'azotga chiqqanlarida mevalar rosa pishayotgan, odam salqin joylarni xohlaydigan paytida. Men shunaqa narsalarni yaxshi ko'rar edim. Men ham ular bilan tayyorgarlik ko'rmoqchi bo'lar edim-u, ammo hech narsa qilmas edim. Rasululloh musulmonlar yo'lga tushganlarida ham men qimirlamadim. Ular ketganlardan keyin ham ikkilanar edim. Orqalarda yetib olaman der edim. Koshki shunday qilgan bo'lsam edi. Lekin bunday qilmadim. Rasululloh Madinadan chiqib ketganlardan keyin odamlarning orasiga chiqsam, bironta ham ibrat bo'ladigan odamni ko'rmas edim ko'chada. Madinada qolganlar kimlar edi? Faqat chiqishlikka uzr bor uzrliklar yoki nifog'i bilan tanilgan odamlar edi. Ko'chaga chiqsa yo zaif bechoralar, jangga ketishlik imkoniyati yo'q. Yoki bo'lmasa munofiq deb gumon qilinganlar edi. Bu odamni misoli kimga o'xshaydi bilasizmi? Juma kuni, juma vaqtida bozorda o'tirgan do'kondorning misoliga o'xshaydi. Juma kuni, juma vaqtida do'konni ochib o'tirgan do'kondorga o'xshaydi. Atrofdagi hamma musulmonlar juma namoziga erkaklar chiqib ketgan, ammo nima qilib o'tiribdi? Juma namoziga borishing birodarlar farz. Ey iymon keltirganlar, qachon juma kunidagi namozga chorlansa, azon aytilsa tijoratni qo'yib Allohning zikriga shoshilinglar. Mana shu narsa sizlarga yaxshi degan Alloh taolo. Mana erkaklar, musulmon erkaklar qayerda hozir? Masjidda. Yana bir toifa erkaklar choyxonada, yana bir toifasi stadionda, yana bir toifasi qayerda? Bozorda, do'konda. Ma kana li ahli al-madinati wa man hawlahum min al-a'robi an takhallafu an rasulillah wa la yarghabu bi anfusihim an nafsi. Alloh taolo aytadi. Madina aholisi va ularning atroflaridagi arobiylar uchun jihodga chiqmay, Allohning payg'ambaridan qolishlari va undan yuz o'girib o'zlari bilan ovora bo'lishlari joiz emas edi. Musulmonlarda haqqi yo'qda qolib ketishlikka. Ka'b ibn Malik davom etadi. Tabukka yetib borgunga qadar Rasululloh meni yodiga olmadilar. Tabukka yetganlaridan keyin odamlar norasida turib Rasululloh, "Ma fa'ala Ka'b ibn Malik?" Ka'b ibn Malikga nima qildi dedilar. Qaranglar, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qanaqa rahbar bo'lganlar. 30 ming askar chiqqan. Shularning ichidan Ka'b ibn Malikning yo'qligini bilyaptilar. Bu haligi boshliq bo'lgan, rahbar bo'lgan odamlarga bir ishorada. Banu Salama qabilasidan bo'lgan bitta kishi, "Ya Rasululloh, uni ikki cho'poni va yonboshiga qarashda tutib qoldi" dedi. Ya'ni uy joyi bog'roqqa kiyim kechagi dedi. 12 roda ma'lumot qilib oldi. Ammo muozimni jabal turib, "Yaxshi gap aytmading. Ya Rasululloh, uni faqat yaxshiligini bilamiz." dedi, ammo Rasululloh indamadilar.
Mo'min birodaringizni himoya qilib oladigan o'rin bor. Shunda himoya qilib oling. Ehtimol uzri bordir. Kela olmadi va'dasiga muvofiq. Otasi ishga buyurib qolgandir, mashinasi buzilib qolgandir, probkada bo'lib qolgandir. Ozgina uzrga yo'l qo'ymaymiz. Sirasi nima qilamiz? Malomat qilishga o'tamiz. Kab ibn Malik davom etadi. Rasulullohni Tabukdan qaytib kelayotganligini eshitganimdan keyin meni g'am bosdi. Yolg'on gapirish haqida o'ylay boshladim. Ertaga u kishining g'azabidan qanday qutulaman derdim. Har bir fikrli odamning oldiga borib, bu haqida maslahat so'rardim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Madinaga yaqinlashganligini eshitganimdan keyin to'g'risini aytishlikka qaror qildim. As-sidqu manjat. Rostgo'ylik insonni najotga boshlaydi. Meni faqatgina rostgo'ylik najotga boshlashini tushundim, rost gapirishlikka ahd qildim. Ka'b ibn Malik aytadi, roziyallohu anhu, Rasululloh Madinaga yetib keldilar, odatlariga ko'ra masjidga kirardilar, namoz o'qidilar va u zotni oldiga uzr aytgani kelgan kishilar bilan suhbatni qurdilar. G'azotga bormay qolganlar kelib, u zotga uzr aytib, qasam icha boshladilar. Ular 80 dan oshiq kishi edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ularning sirtidan aytgan uzrlarini qabul qildilar. Endi ichidagi narsani Allohga havola qildilar. Navbat menga keldi. U kishiga salom berdim. Zaharxanda qilib jilmaydilar va bu yoqqa kel dedilar. Yurib oldilariga o'tirdim. U zot sallallohu alayhi vasallam menga "Ma xlafak? Seni nima olib qoldi? Ulov sotib olgan eding-ku" dedilar. Men "Ya Rasululloh, Allohga qasam. Sizdan boshqa bironta ahli dunyo qarshisida o'tirganimda uzr aytib, uni g'azabidan qutulib ketar edim. Alloh menga tortishishlik qobiliyatini bergan. Lekin Allohga qasam, agar bugun yolg'on gapirib sizni rozi qilsam, albatta Alloh meni sizning g'azabingizga duchor etadi. Agar rostini aytsam, xafa bo'lasiz. Nima bo'lsa ham Allohdan ko'rdim. Allohga qasam, ya Rasululloh, uzrim yo'q edi. Allohga qasamki, sizdan ortda qolgan vaqtimdagidek hech qachon kuchli va imkoniyatli bo'lmaganman" dedim. Nafsimiz zaifligi, zaifligi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zini yonida o'tirgan kishilarga qarab turib, "Amma hada faqat sadaq." Ammo bu to'g'risini aytdi dedilar. Ya'ni shu paytgacha kelib uzratganlar nima degani bu? Ammo bu to'g'risini aytdi. "Faqum hatta yaqdi Allohu fik." Tur o'rningdan. Alloh sen haqingda hukm qilgunicha kutib tur dedilar. O'rnimdan turib ketdim. Banu Salama qabilasidan bo'lgan kishilar kelib, "Allohga qasam, shu kungacha biror bir gunoh qilganingni bilmasdik. Boshqalar uzr aytganda ham uzr aytishlikka ojiz bo'ldingmi? Rasululloh senga istig'for aytib qolsa kifoya qilardi" deyishdi. Malomat qilishaverdi, malomat qilishaverdi. Ertaga borib, "Ya Rasululloh, men yolg'on gapirdim, uzrim bor edi, desammikin" degan xayolga bordim. Keyin so'radim ulardan, "Meni aytgan so'zimga o'xshash biror bitta odam bir so'z aytdimi?" "Ha, ikkita odam aytdi. Kimlar?" "Marol ibn Robiya va hamda Hilol ibn Umayya" deb Badrda qatnashgan, taqvosi bilan tanilgan ikkita odam aytishdi. Ya'ni men ulardan ibrat oladigan kishilarni zikr qilishdi. Ikkalovlarini aytishganidan so'ng o'zim yo'limda ketaverdim. Nima bo'lsa Allohdan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning bu uch kishini usta chiqargan hukmi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytganlar: "Inna sidqa yahdi ilal bir." Albatta rostgo'ylik yaxshilik yetaklaydi. Va innal birra yahdi ilal janna. Rostgo'ylik yaxshilikka boshlaydi, yaxshilik jannatga boshlaydi. Kishi rostgo'yligida davom etib boraveradi, Alloh azza va jallaning huzurida siddiqlardan, rostgo'ylardan deb yozib qo'yiladi. Hadisi davomi bor. Va innal kizba yahdi ilal fujur. Yolg'onchilik gunoh ma'siyatga boshlaydi. Gunoh ma'siyat qayerga boshlaydi? Do'zoxga boshlaydi. Kishi mana shu ma'siyatda davom etib boraveradi, Alloh taoloning huzurida yolg'onida gap davom etadi, kazzoblardan deb yozib qo'yiladi. Kishi birdaniga yolg'onchi bo'lib qolmaydi. Kishi birdaniga rostgo'y bo'lib qola olmaydi. Hammasi nima bo'ladi? Sekin-sekinlik bilan bo'ladi. Shuning uchun o'zimiz birodarlar, mana aytdik darsimiz avvalida, Ka'b ibn Malikning qissasi rostgo'ylik haqidagi qissa edi. Biz yolg'onga o'zimiz o'rgatamiz bolalarni. Biz yolg'onchilikka o'zimiz o'rgatamiz uyda bolalarimizni, qizlarimizni.
İslam'da farzand terbiyesi degen dersimizde bir kıssa keltirilgen idi. Ana şu Müslüman ülkelerden bittesinden bir student yigit, aşı Garip'teki bir memleketke baradı, işte til örgenişlik programması boyunca. Şu yerdeki bir, şu İngiliz ailesine onu biriktirip koyardı, kvarteran kılık koyup koyardı, bir ay iki ay turardı, kendini kaçıp getirdi. Haligi İngiliz eri hatun, boyagi Müslüman student balaga kızımızga qarab turgan, kichkina qizchasi bola 4 yashar. Biz falan joyga borib kelishimiz kerak, soatiga pul to'laydi ular, ularga rahmatga ish qilmaydi ular. Ketadi, o'tursa haligi qizcha bir o'zini shu beparvolik bilan bir vazani tushirib olib sindirib qo'yadi ko'zani. Rasa yig'riydi o'tir, endi ota-onamga nima deyman desa, haligi yigit haligi qizga rahmi kelib, mayli men sindirdim deb qo'yman, xijolatman, men sotib olib beraman, bo'ldi, mushkula hal bo'ldi. Kech payt keladi ota-ona, aytishadi, men sindirib qo'ydim dedi, shu bilan ish bitdi. Hali qiz bir kun yig'laydi. Ikki kun yig'laydi, yig'laveradi. Onasi borib turib qistab sababini so'raganida, men sizlarga bir narsani aytishim kerak. Va'zani men sindirdim. Ona odam meni shu muammodan chiqarish uchun shunday qildi, deydi. Desa, haligi otani chaqirib turib, "Maladets, ona erkak bola ekansan, maladets. Vurishat qilsan meni qizimni", deydimi? "Sen boshqa uy usta", deydi. Chunki sen biz qizimizni rozg'o'likda usta tarbiya qilyatuvdik. Yolg'on gapirmaslikni o'rgatyatuvdik, sen tarbiyasini buzibsan, dedi. Nima o'rgatdi? Yolg'onchilikni o'rgatdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning bu uch kishi ustidan chiqargan hukmi. Ka'b ibn Malikni tilidan hikoyani eshitamiz. So'ngra Rasululloh odamlarga biz uchovimizga, ya'ni ortda qolgan kishilarga gapirishni man qildilar. Odamlar bizdan o'zlarini olib qochadigan bo'ldilar. Menga hatto yer ham o'zini olib qochayotgandek tuyulib qoldi. Go'yo yer men taniydigan yerga o'xshamas edi. Shu holda 50 kun o'tdi. Ya'ni 50 kun hech kim gapirmadi. İkala sherigim uydan chiqib o'tirishar edi. Endi men esa ularning ichida yoshrog'i, kuchli, quvvatliroq edim. Borib musulmonlar bilan namoz o'qirdim, bozorlarda aylanar edim, lekin hech kim menga gapirmas edi. Bilasizmi, bir kun gapirmasa hech kim mazza qilasiz, asablar joyiga keladi. İki kun gapirmasa dam olasiz, 5 kun bo'lib ketgandan keyin o'ylab ko'ring-da. Va Madinadagi bu musulmon jamoatini ko'ringki, Rasulullohga bo'lgan itoatini bir og'iz gapirilmasin desa, hech kim gapirmayapti. Itoatni qarang. O'shuning uchun ular dunyoga ustoz bo'ldi. O'shuning uchun ular qiyomatgacha ismi zikr qilinganda roziyallohu anhum degan martabaga yetishdi. Itoat, itoat. Ka'b ibn Malik davom etadi. Namoz o'qib bo'lib, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning o'tirgan joylariga kelib, u kishiga salom berar edim. O'zimcha aliga olib lablarini qimlatarmikan yo'qmi deb qarar edim. Imkon boricha u zotga yaqin joyda namoz o'qir va o'g'rincha nazar solar edim. Namoz o'qisam menga qarab turardilar, agar Rasulullohga qarasam ko'zlarini olib qochardilar. Musulmonlarni mendan o'zini olib qochishligi cho'zilib ketdi. Shunda menga eng yaqin bo'lgan odam, meni eng yaxshi ko'rgan odam, amakivachcham Abu Qatodani uyiga bordim. Qarindoshinikiga eng yaqin odami. Unga salom berdim. Aliga olmadi. Salomiga aliga olmayapti hech kim. Men unga, "Ey Abu Qatoda, Alloh haqqi, aytkinchi, meni Allohni va Rasulini yaxshi ko'rishimni bilasanmi?" dedim. U indamadi. Yana shu gapimni qaytardim. Yana indamadi. Yana so'radim. Shunda "Vallohu rasuluhu a'lam" deb qo'ydi. Alloh va Rasuli biluvchiroq dedi. Shu gapni eshitganimdan keyin ikki ko'zimdan yosh quyilib ketdi. Shu zaylda kunlar o'tarkan bir kuni Madinani bozorida yursam, taom sotishlik uchun kelgan bir savdogar odamlarga "Ka'b ibn Malik nimaga kim ko'rsatib qo'yadi?" deganligini eshitdim. Ya'ni Madinani tashqarisidan kelgan savdogar so'rayapti bu kishini. Odamlar menga ishora qilishdi. Oldimga kelib maktub berdi. Bu maktub G'asson podshohlarining birini maktubi edi. G'asson urug'i arab qabilasi, lekin nasroniy dinida bo'lgan. O'qishni yozishni bilar edim. Ochib o'qisam, unda shunday deyilgan ekan. Endi G'assonlarning podshohini maktubini qarang. "Bizga sohibing, ya'ni Muhammad alayhissalom, senga jafo qilgani haqida xabar yetib keldi. Alloh seni xorlik va zoyilik diyorida qo'ymasin. Bizni huzurimizga kel, senga yaxshilik qilamiz", deyilgan edi. Maktubni o'qidida, "Bu ham bir balo, bu ham bir sinov", dedida
tandirga solib yubordi. Bir oy hech kim gapirmayapti. Shunday to'yib turgan holatda boshqa mamlakatning podshosi kel yonimizga, biz senga izzat-ikrom ko'rsatamiz deyapti. Shart ketib qolmayapti. Balki bu narsani yana bitta sinovda qabul qildi. 50 kundan 40 kun o'tdi. Rasulullohning bir elchisi kelib menga Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem senga xotiningdan chetda bo'lishni amr qildilar dedi. Men taloq qilaymi dedim. U yo'q, undan chetda bo'l, yaqinlashma dedi. İki sherigimga ham shunday buyruq bo'lgan edi. Ikkala oqsoqol kishiga. Hilol ibn Umayyaning xotini payg'ambarimiz sallallohu aleyhi ve sellemning oldiga kelib, "Ya Rasululloh, Hilol qartayib qolgan chol, uni xizmatchisi yo'q yonida. Uni xizmatini qilib tursam maylimi?" dedi. Payg'ambarimiz aytdilar, "Yo'q. Xizmatini qilaver, faqat senga yaqinlik qilmasin," dedi. Shunda ayol aytdi, "Allohga qasamki, uni biror narsaga harakati yo'q. Allohga qasamki, sizni buyrug'ingizni eshitgan kundan beri yig'laydi. Uydan chiqmasdan yig'lab o'tiradi." Ka'b roziyallohu anhu aytadi, "Ayrim qarindoshlarim Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan xotining haqida ruxsat so'rasang bo'lmaydimi? Hilolga ruxsat berdi-yu, uni xizmat qilib yurishlikka." deyishdi. Men aytdim, "Allohga qasam, men u haqida Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan izn so'ramayman. Sonra izn so'rasam nima deyishini ham bilmayman, men yosh bo'lsam," unamadi. Mana shu holatda 50 kun o'tdi. 53 kuni Alloh taoloni xush xabari keldi. Yana 10 kun o'tkizdik, 50 kun bo'ldi. Bizga gapirishlik man qilinganiga 50 kun to'ldi. 50-inchi kecha bomdod namozini uylarimizdan birining ustida o'qidim. Alloh bizni zikr qilganidek, o'zimcha yuragim siqilib, keng yer tor bo'lib o'tirgan edim, xush xabar keldi. Sal tog' ustidan bir odamni baland ovoz bilan, "Ey Ka'b ibn Malik, xushnud bo'laver," deb qichqirayotganini eshitdimda, yengillik, faraj kelganligini tushundim, darhol sajdaga yiqildim. Kushoyish kelganini bildim. Alloh azza va jalla bu uch kishi haqida Qur'onda oyat nozil qilgan edi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bomdod namozini o'qiganlardan keyin Alloh bizning tavbamizni qabul qilganini e'lon qilgan ekanlar. Odamlar bizga xush xabar keltira boshladilar. O'sha xush xabar keltirayotgan odam tog' ustidan baqiryapti, chunki ikkita odam shu xush xabarni menga yetkazishligi uchun musobaqa qilib, bittasi ot ustida edi, ikkinchisi piyoda ekan. Haligi otdagi birinchi yetib kelishiga ahli yetib qolgandan keyin narigi piyodaga tog' ustiga chiqib turib baqirib-lashtirib qo'ydi. O'sha ovozi eshitilgan kishi meni oldimga yetib kelganida kiyimimni yechib, so'yinsigunga kiygizib yubordim. Boshqa kiyimim yo'q edi. Allohga qasamki, o'sha vaqtda boshqa hech narsam yo'q edi. Birovdan qarzga kiyim olib kiydim-da, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam tomonga qarab yugurdim. Odamlar yo'lda guruh-guruh bo'lib, tavbam qabul bo'lganini bilan meni muborakbot etishardi. Alloh tavbani qabul qilgani muborak bo'lsin. Masjidga kirsam Rasululloh o'tiribdilar. Atroflarida odamlar Talhat ibn Ubaydulloh o'rnidan turib, shoshib kelib, qo'limni oldi va tabrikladi. Allohga qasamki, Talhadan boshqa hech kim turmadi muhojirlarning orasidan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga salom bergan edim, u zot xursandchiliklaridan yuzlari charaqlab shunday dedilar: "Abshir bi khayri yawmin marra alayk mundu waladatki ummuk." Onang seni tuqqan kundan beri eng quvonchli kuning bilan xursand bo'laver. Ya'ni tug'ilganingdan beri bunaqa xursandchilik kun ko'rmagansan. Chunki seni tavbani qabul qilganligini Alloh taolo Qur'onda nima qildi? Bayon tushirdi. "Ya Rasululloh, bu sizni tarafingizdanmi tavbama qabul bo'lganligi, yo Alloh tarafidanmi?" U zot aytdilar, "Yo'q, Alloh tomonidan," dedilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam odatda xursand bo'lsalar, yuzlari xuddi oyna parchasidek nurli bo'lib ketar edi. Biz buni yaxshi bilardik. Mana endi nozil bo'lgan oyatlar. Astaydu billah. وَعَلَى الثَّلَاثَةِ الَّذِينَ خُلِّفُوا حَتَّى إِذَا ضَاقَتْ عَلَيْهِمُ الْأَرْضُ بِمَا رَحُبَتْ وَضَاقَتْ عَلَيْهِمْ أَنفُسُهُمْ وَظَنُّوا أَن لَّا مَلْجَأَ مِنَ اللَّهِ إِلَّا إِلَيْهِ ثُمَّ تَابَ عَلَيْهِمْ لِيَتُوبُوا إِنَّ اللَّهَ هُوَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ. Yana o'sha 3 kishining tavbalarini ham qabul qildiki, to ularga keng yer torlik qilib qolgunicha va dillari siqilib Allohning g'azabidan faqat o'ziga tavba qilish bilangina qutulish mumkin ekanligini bilgunlaricha tavbalari qoldirilgan edi. Ya'ni tavba qilishga muvaffaq bo'lmagan edilar. So'ngra Alloh tavba qilishlari uchun ularga tavba yo'lini ochdi. Albatta Alloh tavbalarni qabul qilguvchi bo'lgan mehribondir. 3 ta odamning tavbasi qabul qilindi.
Qolganlar yolg'on gapirib, payg'ambarimizga bir yolg'on bahonalarni keltirib, uzrlarni aytib ketishaverdi. Shu kasali bilan. Qalbida shu kasali bilan ketdi, ammo bu kishi uch kishi to'g'risini aytgan edi. Va mana shu sodiqligi ularni najot keltiradi. Nifoq bilan, munofiqlik bilan, yolg'onchilik bilan o'lib ketishlik balosidan qutuldi. Shuning uchun musulmon odamning shiori as-sidqu manjatun. Rostgo'ylik insonni najot keltiradi. Har qancha qiyin bo'lmasin, rost gapirishlik kerak bo'ladi musulmonga. Mana shu Tavba surasidan nozil bo'lgan oyatlardan yana o'qiymiz. Astagfirullah. Laqad taballohu alal nabiy wal muhajirin wal ansor allazina ittaba'uhu fi sa'ati al usra min ba'di ma kada yazighu qulubu fariq minhum thumma taba alayhim innahu bihim raufur rahim wa ala thalathati allazina khulifu. Haqiqatan Alloh payg'ambarning muhojirlar va ansorlarning tavbalarini qabul qildi. Ulardan bir guruhning dillari toylayozayotganidan keyin og'ir soatda unga, ya'ni payg'ambarga ergashgan edilar. So'ng ularning tavbalarini qabul qildi. Albatta u zot mu'minlarga marhamatli mehribondir. Yana 3 kishining, ana shu 3 kishining ham tavbasini qabul qildi. Mana birodarlar, bu kishi rost gapirib najot ketishdi. Alloh taoloning tavba eshiklari ochiq. İki yıl halatta tavba kabul bo'lmaydi. G'arg'ara kelib qolgan paytda kun mag'ribidan chiqib qolgan edi. Hammamizda xato, hammamizda kamchilik, gunoh bor. Chunki kullu bina adamu xatoun. Odam bolasi borki gunoh qiladi, xato qiladi, ammo bo'ladigan yaxshi tavba qiluvchisi. O'sha g'arg'ara kelib qolguncha, kun botishidan chiqib qolguncha tavba qilib qolaylik. Kishi qilgan gunohidan tavba qilish qanday bo'ladi? Alloh taolo payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar, kishini tavbasi qabul bo'lishi uchun mana ulamolarimiz so'zlari, shu gunohni to'xtatishingiz kerak. O'g'irlik qilyapsizmi, yolg'on gapiryapsizmi, tarozni nima qilyapsiz? Qattiq pushaymonishingiz kerak shu qilgan ishingizga, shuni qilganligingizga va qaytib qilmaslikka Alloh taologa ahd berasiz. Ulamolar aytadi, inshaalloh Alloh taolo buni avf qiladi. Dunyo hayotida turarkanmiz birodarlar, tavba eshiklari hammamiz uchun ochiq. Mana bu 3 kishi rostgo'y bo'ldi, najot ketishdi. Kabimni moliga aytganidek, Alloh menga tortishish qobiliyatini bergan edi. Agar bu kishi payg'ambarimizga yolg'on bahona keltiraman desa, uddasidan chiqa olardi. Rasululloh zohiriga qarab turib, bo'pti, uzri bor ekan, bo'pti, men kechirdim deb qo'yishi mumkin edi. Payg'ambarimizni aldashi mumkin edi. Agar Alloh bildirmasa, payg'ambarimiz g'aybni bilmaydi-ku. Ammo Alloh oldida bo'ladimi? İslomda rostgo'ylikning qadr qiymati qanday, qanchalar baland. Odamlar bilan bo'ladigan aloqamiz Alloh taoloning qo'lida. Agar odamlar bilan qilayotgan muomalamizni yolg'on ustiga quradigan bo'lsak, Alloh norozi bo'ladigan ishlar ustiga quradigan bo'lsak, odamlarga yoqishlik uchun Alloh qodir o'sha munosabatni bir pul qilib qo'yishi mumkin. Shunday sharoitlarda Alloh taolo muhayyo qilib qo'yadiki, yomon ko'rib qoladi odamlar. Garchi ularni ko'nidagi narsani qilayotgan bo'lsang ham, garchi ularni xursandchiligiga harakat qilayotgan bo'lsang ham, modomiki gunoh ma'siyat ustida bo'lsa. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar, "Inna sidqa yahdi ila bir." Albatta rostgo'ylik yaxshilikka yetaklaydi. Yaxshilik jannatga yetaklaydi. Kishi sekin-sekinlik bilan rostgo'y bo'lib boraveradi, rost gapiraveradi har kuni har ishlarida Alloh taoloning huzurida siddiqlardan, rostgo'ylardan deb yozib qo'yadi. Alloh taolay aytadi, "Astag'fir billah." Ya ayyuhallazina amanu taqullaha va kunu ma'as sodiqin. Ya iymon keltirganlar, Allohdan qo'rqinglar va iymonlarida rostgo'y bo'lgan zotlar bilan birga bo'linglar. Kim bilan birga bo'lishimizni Robbimiz bizga ta'lim beryapti. Iymonida sodiq bo'lgan odamlar bilan, siddiq rostgo'ylar bilan birga bo'linglar. Odam bolasi yolg'on gapirar ekan, ikki dunyosini vayron qiladi. Odam bolasi yolg'on gapirar ekan, odamlarning ko'zida ham narx tushadi. Alloh taoloning nazdida ham narx tushadi. Hech bir zamonda, hech bir makonda, hech bir jamiyatda yolg'onchilik maqtalgan sifat bo'lgan emas. Yosh bola bo'lsin, katta bo'lsin, puldor bo'lsin, hunarmand bo'lsin, erkak bo'lsin, ayol bo'lsin, yolg'onchini hech kim yaxshi ko'rgan emas. Musulmonning tabiatiga har qanday bir xulq aralashib qolishi mumkin. Sergap, injiq, qaysar, baxil. Ammo ikkita sifat bor, mu'minga hargiz yuqmaydi bu. Al-kizbu val-xiyana deganlar Rasululloh. Yolg'onchilik va xiyonatkorlik.
Bu kısada nima xulosa olamiz birodarlar? As-sidqu manjat. Rozgo'ylik insonni najot keltiradi. Mana shu narsa musulmon odamning shiori bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo bu ulug' insonlarning hayotini o'qib o'rganib, o'zimizga ibrat olishlikni tavfiqini bergan bo'lsin.